Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATC UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Premiere dasturida transform effektdan qanday foydalanishni ko'rib chiqamiz, ya'ni o'rganamiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasa biz darsligimizdan boshlaymiz. Keling, timelinga bitta video tashlaymiz. Video tashladik, muzika ham tashlaymiz. Muzikani kerakli joyini olamiz, ortiq joy bizga kerak emas. Videoni ham shunday. Endi effekt oynasiga o'tasiz, bu yerdan video effekt tanlaysiz i transform tanlaysiz. Bu yerda crop effekti bor, ushbu crop effektini videoga tashlaysiz. Effekt kontrol oynasiga o'tamiz. Bu yerda endi sol uchun bizga kerak bo'ladi, mana shu kadr kerak bo'ladi hozircha. Animatsiya nuqtasini tanlaysiz, ya'ni bosasiz, belgilaysizda videoni kerak joyga tushirasiz. Misol uchun bizga mana shu joygacha kerak, keyin tepaga chiqish kerak bo'lsa agar kadr, ya'ni mana bunday holatda. Bunda ham bitta nuqtacha belgilaymiz i ozgina yurg'izamizda tepaga olib chiqamiz, ya'ni ushbu kadr kerak bo'lsa agar mana bunday holatda. Prosta o'rganishlaringiz uchun ko'rsatyapman, keyinchalik o'zingiz bemalol xohlagan nimada ishlatsangiz bo'ladi. Mana do'stlar, shu tariqa ishlatsangiz bo'ladi. Misol uchun ozgina yurg'izamiz va videoni kesib tashlaymiz, ya'ni yopamiz, bizga kerak emas ushbu kadr. Keyin kadr tashlaymiz, buni tepaga olamiz. Va buni joylashtiramiz endi. Bunga ham crop tashlaymiz. Buni ham yurg'izsak bo'ladi. Shoshmang, animatsiya nuqtasini tanladik-da. Belgilaymiz, buni boshiga olib kelamiz. Yana o'zidan belgilaymiz, salgina i videoni dakan sochamiz endi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Yo'q bo'lmasam mana bunday vaziyatda ham foydalansangiz bo'ladi. Cropdan udaletib tashlaymiz, bizga kerak emas bu. Mana do'stlar, bunga ham animatsiya ishlatamiz. Misol uchun keling, hozircha o'z holicha tura qolsin. Endi nuqta belgilaymiz, ozgina orqaga. Motion ham ishlatamiz bunda. Endi buni ostiga bitta video tashlaymiz. Ush
video roligimizda esa sal teparoqqa ko'taramiz. Mana vaziyatda endi ko'rishlaringiz mumkin. Mana ko'rib qoldik. O'rgandingiz degan umiddaman. Keyingisi cropda yana video effekti yana bir nimasi kadr tashlaymiz. Shu kadrni o'zidan bitta kopiya ko'chiramiz va yuqorida tepadagi kadrga bitta crop tashlaymiz. Effect kontroldan motionni sal videoni kattalashtiramiz va cropni mana bunday tarzda beramiz. Endi buni animatsiyaga keltiramiz. Misol uchun keling, nuqtani belgiladik, kerak joyiga chop kelamiz. Endi buni kadrni boshiga olib kelamiz. Bunday vaziyatda. Shuni o'zidan bitta kopiya ko'chiramiz endi. Videoni endi bezrang qilib qo'yamiz, hozircha bizga bilinish uchun shunchaki. Bundan ko'pincha o'zingiz xohlagan videoda ishlatsangiz bo'ladi, foydalansangiz, o'rganib olganingizdan so'ng mana shunday tarzda ishlatsa bo'ladi. Buni tezlashtirish ham mumkin. Misol uchun, pad muzika tezlashtirmoqchi bo'lsak, prosta buni orasidagi masofani qisqartirasiz. Mana bunday holatda nuqtalar sonini ko'paytirasiz. Mana do'stlar. Agar yana bittasi opposite'da ham bitta animatsiya qilamiz. Misol uchun keling. Videoni yurg'izamiz, 100 qilamiz. Videoni ozgina yurg'izamiz, 0 qilamiz. Endi shuni o'zidan kopiya ko'chiramiz. Ishtobi vaqtini tejash uchun. Endi ko'rishlaringiz mumkin mana buni. Mana do'stlar. Pad muzika agar ishlamoqchi bo'lsangiz, mana shunday holatda ishlatsangiz bo'ladi. Yo'q bo'lmasa motionda ham maqsadingiz bo'ladi. Videoni yurg'izasiz va mana shu joyda bitta nuqta tanlaymiz. Ozgina yurg'izamiz, kattalashtiramiz. Yana ozgina yurg'izamiz va kichiklashtiramiz. Endi dars ketadi mana. Shuni o'zini endi ko'paytiramiz, shtobi vaqtini tejash uchun. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, mana shunday vaziyatda ham ishlatsa bo'ladi, ushbu cropdan foydalansa bo'ladi. Yoki bo'lmasam, cropdan emas, opposite'ni o'zidan ham foydalansak bo'ladi. Hozircha bizga animatsiya kerak emas. Videoni o'chirib tashlaymiz. Boshqa bir video tashlaymiz bu yerda. Keling, kadrni o'zini bitta kopiya ko'chiramiz tepaga. I effekt kontrol o'ynasiga o'tasiz. Opositedan to'r burchak nimasini tanlaymiz. Buni endi qiyshaytiramiz misol uchun mana bunday holatda. Mana do'stlar, buni salgina kattalashtiramiz. Bunga hozircha bezrang berib qo'yamiz, shtob bizga bilinishi uchun. Bunga ham animatsiya ishlatsa bo'ladi. Misol uchun o'sha mask tanlaysiz animatsiya nuqtasini belgilaysiz. Videoni yurg'izamiz va kerakli joyga kelganini to'xtatamiz. Mask tanlaymiz. Endi buni oz 50% yo'q, 25% qilamiz. Buni mana bunday animatsiya qilsak ham bo'ladi. Misol uchun. Endi yana videoni ozroq yurg'izamiz. Mask tanlaysiz va bu tarafga olib kelamiz, buni bu yoqqa olamiz. Yana ozroq yuramiz. Kiyimimizni yana
kelamiz. Va bu boshiga olib kelasiz. Shuni o'zini endi kopya ko'chiramiz, belgilaymiz, alt tugmasini bosib sichqoncha bilan siljitadigan bo'lsa kopya ko'chiradi. Bu prosta bizga vaqt tejash tejaymiz bundan. Mana ko'rib turganingizdek videoni kattalashtiramiz, ya'ni mana mashina holatda ham yon bosh holatda ham ishlatsa bo'ladi. Keyingisi gorizontal effekt bor transformni. Videoni tanlaysiz, i gorizontal beradigan bo'lsak videoni hozircha buni o'chirib turamiz, shtob bizga bilinishi uchun. Gorizontaldan ham mana shunday vaziyatlarda kerak bo'lib qoladi baribir. Foydalansa yaxshi. Yo'q bo'lmasa vertikal masi ham bor effekti, vertikal tanlaydigan bo'lsak videoni pad muzika ishlasangiz bu yerda juda ham zo'r video montaj bo'ladi. Keyingisi after frame. After frame ko'p bizga kerak bo'lmaydi. Videoga tashlab ko'rishlaringiz ham mumkin buni. Pastga tushamiz, analistika qilamiz. O'z manda analistika bo'lmayapti. Faster motion. Agar sizda bo'lsa, agar foydalansangiz bo'ladi bundan. Analistika bo'lsa edi, men sizlarga ko'rsatib o'tasiz. Mana do'stlar, transform effektdan qanday foydalanishni ham o'rganib oldik. Shu video darsingizdan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, video ostiga like tugmasini bosib qo'yamiz. Savollaringiz yoki qaysi mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Bizda buguncha shular, sizlar bilan men Shahzodbek. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.